Pepsi, dört ve Pepsi. Вот чистый 90-й, номер тоже, атмосфера. А? Вот. Assalomu alaykum hammaga. Bugun klip, klip syomka. Nima shu yerda to'xtataksizmi? Ko'chaningda 90 ni beryapti oka. Devorda SSR paytda edi. Qanaqa chiqqan ish ko'radi chi? Sizga qilmaydi. Sizga qilmaydimi? Tursa ko'rinmayapti ularni. Internet yaxshi bo'ladi. Botta bormi shu? Yo'q, yo'q, yana bir marta. Davar. Shunaqa klip olish oson emas. Это вам нейтраливали, дейді. Ассалому алейкум, барша-барша, әйіздерім. Мана бүйе ескі шақар ғұрғыны, Бақтар Қидировны, тоқта тақсы клипі яуамыз. Торсын есім мән қазы үзімден мәсмен, дейі, қошықтың ештіп, ғалаты боп кет оң мән. Бұны үзілі ешті баға бересі, құдда қақласы, тоқта тақсы, ескі шақар ғұрғыны. Құсан Садиков, әкемем шөттілі, кәмені бақс бекч Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana xudo xolisi boshlab oldim. Kuzatishni davom etinglar, tez-tez efirga chiqib turamiz. Mana Baxtiyor shu yerda. Klipi motivi xudo xolisi o'sha 90-yillarga oid bo'ladi. O'sha bizani to'xtataksi yashuramiz. Imni 90-yil qilib olinyapti atmosferani berish uchun Husanbek Sodiqov bilan va Jasir Badalbayev bilan. Hammaga salom, kuzatinglar bizni, davom ettiringlar. Hali klip jarayonlarini suratga olish vaqtida klipmeyker bilan yordamchi bo'lgan aktyorlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta narsa-da, bu qo'shiqni eshitib 90-yillarga borib qoldim. Behazlar, yoshit esiz. 100% esiz. Qo'shiqni eshitganingizni bilasiz. Necha yosh edim shu paytda? Men 7 yosh edim. 7 yosh. Hozir 34 yoshdaman, lekin bolalikimga qaytdim-da, to'g'risi. Maraka top sağ ol. Yoşarıp yürüyle. Rahmet okey. Koşka gap yok. Prosta super. Operatörümüz bu. Watcher Media. Mizo Bikçan. En zor operatörlerden biri. Kota rahmet sizgen. Salamat bulayım. Daima zor zor kriplen alıp yürüyeyim. Evet, yes, yes. Yine Bahtiyor Kidirov rejissörümüz. Hem rejissör hem aşuletçi. Hem nasıl? Ne dedi? İrki kişiyi 70 hunaram az dedi mi? 70 mi? Allah 40 dedi mi? 70 geçti mi? Haa. Doğru yeteriz. Numarlı tanıbı bana. Hoca 93 yılda dedi. To'xta taksi, to'xta taksi. Buni ichiga nima qo'ysa bo'ladi? Yonib tursa bo'lmaydi, Husan aka. Aha, svetilnik qo'yish kerak. Bitta, ha, mana shunda ikkita qo'yib qo'ysangiz bo'lar ekan. Yo, buni teshik ichiga tashlab qo'ysam bo'ladimi? Bormi teshik? Ben bu onladı mı? Ya bu buralmış ekendi. İçinde bunu çırağı bu lan. Buralmış ekendi bu. Ben bunu da Atölke. Tamam Atölke bu olmam lan Atölke. Telefon mu ha? Bu telefonu koyup koyalımız. Ha fanar yok. Ha zor bulardı lakin. Bul bul falan. Tamam koy. Biraz. Tamam. Burak koyun için. Yürgende çıkıp koymaydı mı? Hayır. Burada oturalımız. Ya bitta telefon bo'lsa, mana bu tarafiga qo'ysang. Maniki bo'pti.
Bering. Ha, palyot qilib qo'y. Keringlar yo'q tursin. Ya, hali pamih berib olardim. Men taksi iPhone ga aylanib qolib tursin. Ha, men bu. Nima harakat endi vaqti? Shu taksining 90-chi yilgi podbor. Yo, men hozir nima bo'ldi? Svet qo'yamiz. Svet telefonda. Oldingi 90-chi yilda taksilar mana shunaqa svet yonardi. Bunisini bo'lmaydi. Hozirga qadar qo'ysa bo'lmaydimi? Taqab turib ko'chlab qo'yish kerak, ana. Ya, qo'yinchi. Qarang nima bo'lyapti. Vachat. Bir yo'qa ketib qoldi. Malades Bekzod. Konkretni taksi bo'ldi. Bekzod lekin fotosessiya sizdan chiqmasin. Plashlada. Ana klipi boshlab turadi-yu. Tushib olamiz plashda. Çıktı yine çıkama. Maçı. Çıktı. Ovoz qoladimi deyman? Arzam bilan. Hozir qolaman. Shu joylarni, shu joylarni komentirt qilib yuboring o'rtoq rejissor. E, bunga qilib bo'lmaydi, bu talant bor-u, bunga best slov dedi-yu. Shuning bosh rolga tanladi Maqsudbek Jonov. Assalomu alaykum. Boshi qiyin bo'ldi, lekin chiroyli bo'ldi. Mazza qilmanman lekin. To'xta taksi. O'tinglar, o'tinglar, tezroq o'tinglar, bolalar. U paytda unaqa paket bo'lmagan, o'tinglar. Qog'oz paket bo'lganda mayli dedi. To'g'rimi? Oldin qog'oz paket bo'lgan. Yo'q, ayg'im bo'lgan, keyin bunaqa bo'lgan. Tez. Nachmi? Hatta etama. Chiqma. To'xta, ey! Ah, to'p olina. Yiqlash kerak emas. Bo'ldi, boshqa taksi o'tmaydi. Yana bir marta. Bo'ldi, boshqa taksi o'tmaydi. Yo'q, maqsad yig'lama. Bugundi ush boshqa qaragan, ush harakatingni qil. Bo'ldi, u yoqdan boshqa qadrga o'tamiz, yig'lama. Siz hech kim bo'lmasin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana. Syomkamiz davom etyapti. Yana bir ozdan keyin trek bir kadrlarni syomkasiga o'tamiz. Главный режиссер самых знаменитых фильмов про 90-х годов Бахтёр Хиддыров. Эй, кофе матч кандыр. Оскарге номинация. Он Бахтёр Хиддыров. Поможем вели в зумане и вали что он уже пришел. Мухлизлечет. Har kechasi qolamasdan kepsilar baraka topdi. Qizligi qochan. Zavodiga ish. Endi anu qisqacha videolarcha chiqasizlar endi, ha? Ey shahar, uray shahar. Sizdan Miami klipi o'zi bir haftada birinchi o'rin turgan markazda reytingi. 2009-yil Miami ashul oluvdi-ku. Qurban va tushandan beri shaharmidi yo Bahtiyor Hidiyev? Shahar edi, o'sha paytda. Otimdan chiqmay shahar bo'lib. Shunda zo'r kliplar olgansan. Sen nechta olding? 5 ta, 6 ta bo'ldi. O, hani boshlandi aziz do'stlar. Ey! Suvni gradusi nechchi? 0.5. Minus bo'lsa kerak, okey, minus 2 mi shunaqa bo'lsa kerak. Yo'q, sen Titanikni savonman. Issiq suv bo'lmaydimi, issiq suv? Endi mayli, Gollivud aktyorimiz Leonardo DiCaprio muzdek suvga cho'milgan. Yo'q, Atlantikada. Da. Biz ham o'zimizdan sekin jomidagi Aruni suvini olib quyib yuboramiz. Mayli, aktyorimiz okajonim. Yasha. Bu ham bitta qahramonlik. Hozir mana temperatura necha? Qara ob-havoni. Qara, internet chart emas. Ob-havo necha? Yerimiz mana hozir temperatura zo'r bo'ladi.
Hozir mana kameraga ko'rsatvoring. Kameraga ko'rsatsang 21 ekan. Kechim bizdan bo'ldi morj emas, baribir 21 gradusda hozir men so'yibman, men plash kiyib olganman. Bular hozir yaxlab qolsa kerak, yana ketdilar aka. Yoshlarda kuch ko'p, yoshlarda kuch ko'p, qon qaynayotibdi, qon qaynayotibdi-a. Gumbalarni yeb. Gumburlatib, qon qaynab. Alloh bizga sabr bersa, Xudo xolasa. Nechta gummani yeb, lekin yomg'irda 15 ta gummani yeb qo'yganmiz-a. Ana gap bo'lishi mumkin. 15 ta gummani yeb bemalol suntaydi turaveradi. Eshitding vaqti? 15 ta gummani yesang suntaydi bemalol turaverasan. Maqsad xayrli. Maqsad Xudo quvvat bersin ukam. Omadingni bersin. Человек амфибия. Ихтиандр. Ихтиандр. Rostan, kiyimlerin var mı? Var. Çocukların var mı? Şomalla koma. Hey. Hey. Ben yakışana kalan gavlaştırırım benim. Bahti. Benim bahtiyim bilesem bu flaşlarda. Kuzum aldım demek yok. Aha. Anu. Matrisa. Sağhozdan o reisi böyle değil mi? Şilapa yetişmiyordu değil mi? Şilapa, bitti şilapa. Korun var. Hemen okey. Her reis bu var. Her reis bu var. Yok mu her reis bu var? Doğalısı. Çatki. Super. Karanu. Kaynat dur. Acıma ne lakalım. Apresiden ne lakalım. Soyumuysan, soyumuysan Xudo xolasa. Okamuz deymasmi? Sizmi? Hayırlı maqsad bo'ldi. Hozir mana tanlaysan, yomg'ir yog'ar. Ha, ustiga tushsin. Da sep borsangiz, yomg'ir go'xchamay qoladi. Tepadan. Holating qara. Turibsan? Qarab qo'y, taksi ketyapti. Yerga yotdilarmi? Qarab turibsiz. Ha? Yomg'irda yerga yotdilarmi? Yo'q, sizga bilan. Yuri yonib ketgandan keyin. Ha. Hayet bir, o ki yongur türbiyle mi, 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 Давай. Durur. Ha.
ketib qoldi. Bo'ldi, qilmaymiz, baribir. Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana yana bitta lokatsiya. O'sha joydagi yana bir o'zgarish. Bu yerda mana mana shu stol ustida trek va kadrlarni syomka qilamiz. Mana mana shu yasalgan bir temir ustiga to'rtta yog'ochni qo'ydikdi. Shuni ustiga chiqib ashulani Baxtjonni birgalikda ijro etganimiz shu yo'lga qilamiz. Mana bu yerda har galgidek eng bizga kerakli bo'lgan narsa bu isiriq. Tutatamiz. Ikkalasi bir xil. Svetlarni yoqamiz. Hamma tutiydi. Dim bo'ladi-da. Undan keyin zo'r bo'ladi. Baxtiyor. Kelgan. Ana. Qalay bo'ldi syomkalar, yaxshimi? Syomkani birinchi etapidan o'tdi. Geroy o'ynab bo'ldi. Vot kuzatib o'tgan bo'lsa, yomg'irda oldimmi? Ikkinchi etapi Husaynbek Sodiqov bilan biz trekka shuni etamiz. Ya'ni to'xta taksi klubiga. Mana hozir dekoratsiya, asbestni hamma narsani qildi. Bolalar ishlayotishi, tana mehnat qilyapti. Xudo xolasi kuzatib boringlar bizani kanalda. Bundan buyog'i E shahar guruhini har bitta yangilikni yoritib boramiz. Husan Sodiqov kanalida. Kuzatib boringlar. Bo'ldim, rahmat olsan. Ish qilib. Mana shunaqa gaplar bo'ldi. Baxtiyor ham ancha katta bola bo'lib qopti, ancha kinolar qopti, ancha o'rganibdi, ancha nima deydi, o'pti oshibdi. Bundan juda ham xursandman. Men buni qo'shiqlarni eshitib bu Baxtiyor Xiberov qilayotgan harakatini ko'rib takliflariga yo'q deyolmadim. Juda ham nima deydi? Odamni ko'ngliga yoqadigan bir chiroyli qo'shiqlar bo'yotgan ekan. Ustiga hammaga tanish bo'lgan Jasur Badalbayev ukamiz aranjirovkalarini shunaqa sifatli, shunaqa chiroyli yaratyaptiki, odam uni eshitib juda mazza qilgandim. Mana shu proyektga, mana shu bu proyektimiz eski shahar proyekti, yangilanish, perezagruzka deb ataladi. Shu proyektga qo'shilish to'g'risidagi taklifga men rozi bo'ldim va birgalikda ishlashni boshladik. Marhamat, videoni davom etamiz. Tomosha qilinglar, sog' bo'linglar, kanaldan uzoqlashmanglar. Mana tayyorgarchilikni davom ettiradi. Ana ko'rmayotgan kadrdi Bekzod. Buzod. Shu sindimi? Assal kabi. Kadr asal. Ne kuriti, ne soriti dedi. No smoking. No smoking. Sanaki? O. Klip? Grim. Grim qilyapsizmi? Ha, bitta qilyapsiz. Xo'p. Grim qilar ekanmiz, bo'ldi. Yo'q. Hammaga rahmat. Vot klip tugadi. To'xta taksi klipini olib oldi. Husan akamga rahmat. Vot operatorimiz, klip meykerimiz Bekzod Bekjonov. Bekzod qalay bo'ldi? Charchamadingiz gap bo'lsin. Yo'q, rahmat sizga. Zo'r chiroyli bo'ldi. Bolalarga hammasiga rahmat. Rahmat bolalar. Baraka topinglar. Ishlaringiz omon. Oyma sog' bo'linglar. Mana gremiyosamiz.
Sizgem rahmet. Assalamu alaikum aziz muhlisler. Mana xudo xolasa tez kunda eksklyuziv tarona e'tiboringizga havola etiladi. Albatta buni nazardan qochirmaysiz deb so'rab qolardim. Omad. Rahmat. Prodyuser grupi Bahodir ukam. Bo'zmunga rahmat. Bahodir charchamadingizmi? Yo'q, qanday bo'ldi? Klip zo'r. Birinchi martami? Yo, klip olish jarayonida qatnashish. Mana shunaqa har doim ertalabgacha ko'mkadamiz. Bu qanaqa kamerada ishladik? Blackmagic. Blackmagic. Anaqa markasini ayting, necha menga yoqib qoldi? Blackmagic 4K varianti bu. 4. Ha, bu 6K varianti ham bor, iPro ham chiqdi yangisi. Anaqa obyektivchi? Obyektiv bu Olympus bu. Bu Yaponiyaniki kamera, Amerikaniki. Yaxshi. Ronin S2. Ronin bu Xitoyniki. S2. Bo'ldi, rahmat, rahmat. Ma'qul ketmasin, Bekzod. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, olamiz. Bu tez kunlarda klipingizni oilaviy jahondan internet tarmoqlarida. Mana shunaqa gaplar, aziz do'stlar. Hammalarga videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizdan uzoqlashmang, yana yangi videolarni tayyorlashga biz doimo hoziru nozirmiz. Sizlardan esa like va kommentariya, savol va takliflaringizni kutib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha xayr.